vokzalida kutib olingan mehmonlar maxsus avtobuslar bilan yo'lga chiqishdi. Bugun yurtimizning 50 yaqin taniqli kino ijodkorlari Samarqand viloyatiga tashrif buyurishdi va ularning birinchi manzili Urgut tumanidagi Muruvvat uyi bo'ldi. Yurtimiz bo'ylab ma'naviy va ma'rifiy tadbirlarni o'tkazish uchun tashrif buyurgan kino ijodkorlarni Muruvvat uyidagi bemorlar ko'tarinki kayfiyatda kutib olishdi. Bemorlarning ko'zlaridagi quvonchni ko'rib, mehmonlarning ham kayfiyati ko'tarilib ketdi. Shu biz kelganimizdan keyin shunaqa uchrashuvga borish kerak ekan. Degani xoshoning xoshami, mana 50 dan oshuv kino ijodkorlar tashrif buyurgan bo'lsa, biroz hech kim e'tiroz bildirgani yo'q, boramiz deydi. Sababiki, bular anchadan beri poylab turishgan ekanmiz. Bu yerdakilarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim, dedi O'zbekiston xalq artisti Dilorom Karimova. Doimo Samarqand bizni e'tiborimizda turadigan, yuragimizdan joy olgan bir yurtdir. Bu yerda qanday-qanday ulug' zotlarni qadami tekkan yerdir. Va bu yerga kelarkan bizlar juda katta bir mas'uliyat bilan keldik va buni qarangki, birinchi bo'lib mana shu joyga keldik. Shunday poyezddan tushishimiz bilan ancha uzoq ekan Samarqanddan bu yer, lekin yaxshi niyat bilan keldik. Bu o'sha odamlarimizning bizni kutishayotganini sezib keldik. Ularning muhabbati, e'tiboriga javob berish uchun keldik. Poytaxtdan tashrif buyurgan elimiz suygan kino ijodkorlar faqatgina Muruvvat uyi bilan cheklanib qolmay, hafta davomida eng chekka hududlargacha borishni niyat qilishgan.